Bizim silahımız var. Bizde gazımız var. Bizde bizim uran konularımız var. Su çapalıklarımız var. Ne için Saudi Arabistan'ın Araplar boşaltıp yaşayamayın. O'zbekiston tarixidagi eng qonli kun yuz berganiga ro'parosi 15 yil to'ldi. 2005-yil 13-may kuni Andijonda guvohlar so'zi bilan aytganda tinch aholi, rasmiylar ta'biri bilan esa terrorchilar o'qqa tutilgan edi. Yillar davomida marhum prezident Islom Karimov hukumati ushbu kun tafsilotlarini bor kuch-qudrati bilan jamoatchilik hamda xalqaro hamjamiyat e'tiboridan berkitib kelishga urindi. Andijon shahri markazi qonga botgan kun. Karimov hukumati qanchalik harakat qilmasin, xorijiga qochgan guvohlar bu kun dahshatini ozmi ko'pmi tasvirlab berdi. Ammo 13-may voqeasining ko'p tafsilotlari haqida O'zbekiston ahli va dunyo deyarli hech narsa bilmaydi. Bilganlar kuchli qo'rquv tufayli bu borada og'iz ochishni istamaydi. 2016-yilda hokimiyatga kelgan prezident Shavkat Mirziyoyev o'tgan yillar davomida so'z va matbuot erkinligi zaruriyatini ko'p bor e'tirof etdi. O'zbekiston matbuotini rivojlantirish yo'lida asosiy islohotchilardan biri o'laroq ko'rilgan prezidentning to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva ham hukumat ochiqlik siyosatini tanlagani, ortga yo'l yo'q ekanini bir necha bor ta'kidlab chiqdi. Haqiqatan prezident Mirziyoyev davrida matbuot anchayin rivojlandi. Jurnalistlarda o'ziga nisbatan ishonch paydo bo'ldi. Mansabdorlar xalq bilan yaqinlasha boshladi. Biroq Andijon voqeasi teginilishga istihola qilinadigan mavzuligicha qolaverdi. O'tgan yillar davomida prezident dohil bir necha rasmiylar Andijon voqeasini tilga olgan bo'lsa-da, yangi O'zbekiston matbuoti bu kunni eslashga u qadar botina olmadi. Faqatgina Kunuz kabi mamlakatda ko'zga ko'ringan 1-2 internet nashri Andijon voqeasini qisqa satrlarda eslash bilan cheklandi xolos. 13-may Andijon voqeasiga 15 yil to'ldi. Bugun na rasmiy, na mustaqil nashrlar sahifalarida Andijon tilga olingan qisqagina xabarni ham topa olmaysiz. Hatto har bir yangilikni tezkorlik bilan o'z obunachilariga yetkazib boradigan, har bir mavzuni odamlarga izohlab beradigan va omma tomonidan muammolarni ochiq ko'tarib chiqa olgani uchun eng dovyurak sanalgan taniqli blogerlar ham bugun sukut saqlamoqda. Go'yo bundan 15 yil avval hech qanday qonli kun yuz bermagandek. Mahalliy jurnalistlardan birining BBC'ga aytishicha, matbuot Andijon mavzusini ko'tarishdan qo'rqadi. Bundan tashqari, biror bir amaldor haligacha bu masalada ochiq intervyu bermaganidan Andijon haqida yozish uchun ma'lumotning o'zi yo'q. Biroq matbuotning vazifasiga faqat ochiq ma'lumotlarni tarqatish emas, balki axborotni izlash, talab qilish ham kiradi. BBC bilan suhbatlashgan jurnalist va bloger Ali Qahhorov esa matbuot nega jim turganining sabablari ko'p va noma'lum ekani, ehtimol Andijon voqeasi ishtirokchisi bo'lgan Zokir Almatov, Rustam Inoyatov kabi rasmiylar hali ham qudratda bo'lganidan jurnalistlar bu mavzuni ko'tarmaslikni ma'qul ko'rayotgan bo'lishi mumkinligini aytadi. U o'sha kunlarda jurnalistlar Andijonga kiritilmagani, holatni yoritganlar ta'qib etilganini qoralaydi. 2001-yilda AQShda bo'lgan 11-sentyabr terakti tafsilotlari matbuot va jamoatchilikdan sir tutilishi, portlash joyiga jurnalistlarning qo'yilmasligini tasavvur qila olasizmi? Bizda esa ana shunday tasavvur qilib bo'lmaydigan holat bo'lgan. Andijon qo'rquvi xalq va jurnalistlar ongida hali ham kuchli, deydi u. Jurnalist bu qonli kun bo'yicha ochiq qolgan savollarga javob topish zarurligini ta'kidlaydi. Xo'sh, Andijon voqeasi Mirziyoyev hukumati uchun ham istalmagan mavzumi yoki mahalliy jurnalistlar eski davrda shakllanib qolgan ichki qo'rquv tufayli bu haqida yozishga botina olmaydimi yoki Andijon voqeasi shunchaki unut bo'lmoqdami? Bunisi endi qorong'u. Inson huquqlarini himoya qiluvchi xalqaro tashkilotlar va faollar esa prezident Mirziyoyev qudratga kelgandan so'ng ham O'zbekiston hukumatini Andijon bo'yicha savolga tutishdan to'xtamagan. Faollarning fikriga ko'ra, yangi O'zbekiston hukumatining ochiqlikka bo'lgan siyosiy irodasi Andijon voqeasini shaffof va xolis tadqiq etish, aybdorlarni jazoga tortish, qurbonlar va jabrlanuvchilarning huquqini tiklash orqali sinovdan o'tishi lozim. Ammo xalqaro faollar va tashkilotlar prezident Mirziyoyev hukumati Andijon bo'yicha bundan 15 yil avval o'tkazilgan tergov harakatlari yetarli ekani,
bu masalani muhokama qilishga ehtiyoj yo'qligini ta'kidlaganini qo'shimcha qiladilar. Bir vaqtning o'zida Andijon voqeasini tilga olishda nafaqat mahalliy matbuot, balki oddiy o'zbekistonliklar ham ehtiyotkor ekani ko'zga tashlanadi. BBC bilan suhbatlashgan bir qancha o'zbekistonliklar Andijon voqeasining 15 yilligi bo'yicha fikr berishdan tiyilishni ma'qul ko'rdilar. Ammo yosh avlod vakillaridan biri o'z fikrini izhor qilishga jazm etdi. 13 may voqealarga ham 15 yil bo'libdi. Bu kunda qanday eslaymiz desak bo'ladi. Bu kunda albatta bir qayg'u bilan, afsus bilan eslaymiz. Biz u paytda yosh edik, ko'chaga chiqmaganmiz, uyimizdagilar ko'chaga chiqarishmagan. Ammo internet bo'lmaganligi sababli ham ko'p ma'lumotga o'sha paytda ega bo'lmaganmiz. Keyinchalik albatta internet orqali odamlarni og'zaki gaplar orqali eshitganmiz. Aholi, tinch aholi juda ko'p. Tinch aholi 13 may fojiasida katta zarar ko'rganligi, juda ko'p nobud bo'lganligi, bilmasdan tomoshaga chiqib qiynalgan, bir katta falokatga uchragan odamlarni ham ko'pini eshitganmiz. Nafaqat andijonliklar, balki butun o'zbekistonliklar bu kunda eslasa, meni fikrim qayg'uga tushadi. Bunday holatlar qaytib bizning O'zbekistonimizda sodir bo'lmasligini albatta xohlashadi.